Men Vatan erkasi, men Vatan ertasi, alp qomat yelkasi aks etgan bayrog'imda, bayrog'im ko'z qarog'imda. Karvonin boshlaydi dovyurak sarbon, murodli manzilga aziz xalqini, ko'rsam der yurtini jannatiy makon, bag'ishlab eliga umri qalbini. Mayin hilpirab turibdi qarang. Vatanim shon shuhrati, salohiyat qudrati, mustaqillik nisbati aks etgan bayrog'imda, bayrog'im ko'z qarog'imda. To'rt xil rang. Yashil rang. Ranglarning ma'nosi, xalqning ruh navosi, O'zbekiston havosi aks etgan bayrog'imda, bayrog'im ko'z qarog'imda. Tunlar dog'lardan xoli. Istiqboldan keyin ajdodlar. Yangiladik betong, bebusiz xalos. Baxti tantanavor boshimiz uzra xalqimiz timsoli milliy bir yarog'. Kechdi bu zamindan mangu yerdilar. Kiborlar temirlar shavkat shoni, bir bayroq ostida birlashdi el yurt, bir bayroq ostida yashnadi zamon.